Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan ayollar tomonidan ko'p beriladigan savol, ya'ni homiladorlik testi haqida gaplashib o'tamiz. Unda boshlaymiz. Barcha homiladorlik testlari, ularning narxi va tashqi ko'rinishidan qat'i nazar, hammasi bir xil prinsip asosida ishlaydi. Ularning barchasi ayol organizmidagi homiladorlik gormoni, ya'ni xorianik gonadotropni aniqlaydi. Bu gormon ayol tuxum hujayrasi urug'lanishi bilan hosil bo'lishni boshlaydi. Gormon miqdori homiladorlikning birinchi haftasida yuqori ko'rsatkichga yetadi. Eng maksimal ko'rsatkichni esa 8-10 haftasida aniqlasa bo'ladi. Testni jinsiy aloqadan so'ng yoki hayz ko'rish tugagandan keyin darhol ko'rish hech qanday natija bermasligi mumkin. Chunki homiladorlik gormoni ayol organizmida 10-15 kunlarda hosil bo'la boshlaydi. Demak, homiladorlik kuzatilgan bo'lishi ham mumkin, lekin test imkon natija berishi ham mumkin. Albatta, ba'zi ishlab chiqaruvchilar natijani bir kundayoq olasiz deb va'da berishlari mumkin. Bu haqiqatdan ko'ra ko'proq marketingga bog'liq bo'lib qoladi. Agar siz kutishga toqat qila olmasangiz, qoningizdagi xorianik gonadotropni miqdorini tekshirtiring. Bu peshobda hosil bo'lishidan ko'ra tezroq va aniqroq yo'ldir. Hayz siklining qaysi kunidan homiladorlik testini o'tkazish mumkin? Agar hayz sikli muntazam ravishda bir xil bo'lsa, u holda testni hayz kechikkan kunidan 1-2 kun yoki 5-7 kundan keyin testni o'tkazish mumkin. Bu davrda test natijasi salbiy, ya'ni homiladorlik mavjud emas bo'lib chiqsa, biroz kutish zarur. Hayz kelavermasa, bir necha kundan so'ng testni yana qayta o'tkazsa bo'ladi. Hayz sikli muntazam bo'lmagan hollarda testni oxirgi hayz kelgan kunidan boshlab, ya'ni 35-40 kun o'tkaz amalga oshirgan ma'qul. Shunda javob aniqroq chiqadi. Tez homiladorlikni tez aniqlay olmasligini sababi aynan shu oyda ovulyatsiya kechroq sodir bo'lgan bo'lishi mumkin yoki hayz kutilishi mumkin bo'lgan kun sanasi adashtirilgan bo'lishi ham mumkin. Homiladorlik testi qanday ishlatiladi? Test o'tkazish sizdan atigi 5-10 daqiqa talab qiladi xolos. Odatda homiladorlik testini o'tkazish uchun ertalabki sedikdan foydalaniladi, chunki u ancha konsentrlangan bo'ladi. Biroq ham kunduzi ham kechqurun o'tkazsa bo'ladigan test mavjud. Aniq vaqt ahamiyatga ega emas. Bu test oqimli testdir. Ular o'ta sezuvchan bo'ladi. Hamda ulardan foydalanishda sidikni hech qayeriga to'plash zarur emas. Ularni oqim ostiga qo'ysa kifoya. Peshobni biror bir idishga yig'ish va unga testni botirish bilan 10-30 soniya kutish kifoya. Shundan so'ng testni gorizontal yuzaga qo'yish lozim. Bir necha daqiqadan keyin natijani baholash mumkin. Bitta chiziqcha bo'lsa, siz homilador emassiz. Test ikkita chiziqchani ko'rsatsa, homiladorlik ro'y bergan. Yodda tuting, aniq natijani faqatgina tuxum urug'langanidan so'ng 12-15 kun o'tib olish mumkin. Test o'tkazishdan avval, test o'tkazishdan oldin ko'p suyuqlik ichmang, chunki suv sidikni suyultirib yuboradi va uning tarkibidagi gormon miqdorlarini o'zgartirib yuboradi. Ba'zi bir dori preparatlari qabul qilish natijani o'zgartirishi mumkin. Shuning uchun yo'riqnoma bilan tanishish zarur. Agar test bir necha bor takror o'tkazilganda ham inkor natija beraversa, lekin siz homiladorlik belgilarini o'zingizda sezaversangiz, shifokor mutaxassis bilan maslahatlashing. Chunki bachadondan tashqari homiladorlik vaqtida XG gormonining, ya'ni homiladorlik gormonining konsentratsiyasi past ko'rsatkichlarda bo'lib, test uni aniqlay olmay qoladi. Keyingi savol bu: homiladorlik testi aniqlangan javob necha daqiqada namoyon bo'ladi? Odatda javob 5 daqiqadan 10 daqiqa oralig'ida namoyon bo'lishi kerak. Bu oralig'da hech qanday javob ko'rinmasa, test noto'g'ri qilingan yoki buzuq hisoblanadi. Homiladorlik testini buzib qo'yish osonmi? Homiladorlik testi tayoqchalarini ehtiyotkorlik bilan ushlash lozim. Sidikni tayoqchada ko'rsatilgan joyga esa tekkizish kerak. Sidik tegadigan joyni qo'l bilan ushlash mumkin emas. Test tayoqchasidagi sidik tegadigan joy quruq bo'lishi muhim. Sidikning farqi yo'qmi? Sidikni o'rta qismini testga qo'llash yaxshiroq. Ya'ni sidikning oz miqdori chiqariladi, keyin o'rta qismi test uchun qo'llaniladi. Homiladorlik testi adashishi mumkinmi? Barcha yo'riqnomalarda homiladorlik testlari 95-99% aniq deb yozilgan. Shunday ekan, natija noto'g'ri chiqish ehtimoli mavjud. Demak, soxta manfiy natija bo'yda bo'lsa ham testda homiladorlik ko'rsatmaydi. Qanday holatlarda kuzatilishi mumkin? Agar siz testni juda erta o'tkazgan bo'lsangiz hamda sidikda homiladorlik gormoni darajasi hali nihoyatda past,
Yoki testni yaroqlik muddati o'tgan, testni noto'g'ri o'tkazgansiz. Keyingisi bu testni o'tkazish tarafasida ko'p miqdorda ichilgan suyuqlik siditda aralashib, homiladorlik gormonining konsentratsiyasini pasaytirib yuborgan bo'lsa, test soxta musbat natija ham ko'rsatishi mumkin. Ya'ni bo'yda yo'q, testda esa bor deydi. Qanday holatlarda kuzatilishi mumkin? Agarda siz tarkibida homiladorlik gormoni bo'lgan, bepushtlikka qarshi preparatlarni qabul qilayotgan bo'lsangiz, odatda ular inyeksiya ko'rinishida bo'ladi. Keyingisi bu xavfli o'smalar mavjud bo'lsa, musbat test natijasi vaqtidan ilgari tug'ish yoki homila tushishidan keyin bachadonda urug'langan tuxum qoldiqlari saqlanib qolganligi ham bildiradi. Keyingi savolimiz, nima uchun ikkinchi chiziqcha xira bo'ladi? Hatto test ikkinchi chiziqchani xira ko'rsatadigan taqdirda ham bu baribir sizning homilador ekanligingizni bildiradi. Shunchaki qondagi homiladorlik gormoni darajasi hali unchalik yuqori emas. Agar shubha qilsangiz, 3-4 kundan keyin takroran test o'tkazing. Shunda homiladorlik gormoni darajasi ancha yuqori bo'ladi va chiziqcha shunda yorqinroq ko'rinadi. Test homiladorlikning qaysi muddatini ko'rsatadi? Test homiladorlikning haftasini ko'rsatadimi? Na chiziqchali test, na boshqa testlar homiladorlik muddatini ko'rsatmaydi. Ular faqatgina sifat tusiga ega, ha yoki yo'q. Lekin baribir homiladorlikning taxminiy muddatini bilish mumkin. Agar laboratoriyada qon bo'yicha miqdori test o'tkazilsa, unda qondagi homiladorlik gormonining aniq darajasini aniqlaydi. Shundan keyin shifokor u homiladorlikning qaysi haftasiga to'g'ri kelishini aytishi mumkin. Test bachadondan tashqari homiladorlikni ko'rsatadimi? Agar urug'langan tuxum bachadondan tashqarida birikkan bo'lsa, oddiy homiladorlik testi baribir musbat natija ko'rsatadi. To'g'ri, vaqtida aralashilmasa, bachadondan tashqari homiladorlikning o'zi 7-8 haftada to'xtaydi va buning hammasi qon yo'qotish, og'riqlar va ayol sog'ligi uchun jiddiy muammolar bilan kechadi. Bungacha olib kelmaslik uchun bachadondan tashqari homiladorlikning erta belgilarini oldindan aniqlash va bunday homiladorlikni stansionarda to'xtatish ma'qulroqdir. Bachadondan tashqari homiladorlikda xususan qorindagi pastga tortuvchi og'riqlar va musbat homiladorlik testi fonida qonli ajratmalar ishora qilishi mumkin. Agar siz o'zingizda mazkur alomatlarni sezgan bo'lsangiz, zudlik bilan ginekologga boring. U UZI tekshiruvini o'tkazadi. Agar homiladorlik bachadondan tashqarida bo'lsa, bachadonda urug'langan tuxum mavjud bo'lmaydi. Biroq normal homiladorlikdagi kabi epiteliy kattalashgan bo'ladi. Agar siz xatar guruhiga kirsangiz, ya'ni tuxumdonlar yaroqlanishi avval ham bachadondan tashqari homiladorlik ro'y bergan bo'lsa, qon bo'yicha sifatli testni dinamikada o'tkazgan ma'qul. Bachadondan tashqari homiladorlikda qondagi homiladorlik gormoni darajasi me'yordagiga nisbatan pastroq bo'ladi va test buni darhol ko'rsatadi. Yana bir savol bu, ayollar tomonidan ko'p beriladigan onlayn homiladorlik testi. Bu nima? Eng yaxshi holatda bu shunchaki aldov, eng yomon holatda firibgarlarga pul ishlab olish uchun imkon berishdir. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi mavzularimiz homiladorlik testi turlari haqida bo'ladi. Podcast saqlashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.